yoshlarning ot sportiga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirish va zamonaviy ot sporti o'yinlari xususida atroflicha ma'lumot va tushunchalar berish maqsadida respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi surxondaryo viloyat bo'limi hamda milliy gvardiyaning viloyat bo'yicha boshqarmasi hamkorligida termiz tumanidagi chavandozlar maktabida bir guruh yoshlar ishtirokida tadbir o'tkazildi tadbir tafsilotlari hozirgi lavhamizdan o'rin olgan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash ularni yurt koriga kamarbasti bo'ladigan er yigitlar qilib voyaga yetkazish davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylangan shu maqsadda termiz tumanidagi ta'lim muassasalari o'quvchilari chavandozlar maktabiga jalb etilib ularning yilqichilik va chavandozlik borasida ko'nikmalari shakllantirishga alohida e'tibor qaratilgan respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi surxondaryo viloyat bo'limi hamda milliy gvardiyaning viloyat bo'yicha boshqarmasi bilan hamkorlikda tashkil etilgan yosh chavandozlar mavzusidagi uchrashuv ham ayni maqsadlarga qaratilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi chavandozlar maktabi yoshlarni tulporlarga bo'lgan qiziqishlarini oshirishni o'z oldiga maqsad qilgan tadbirda dastlab yoshlarga otlarni parvarishlash mashqlar orqali tarbiyalash buyruqlarni bajarishga o'rgatish ularning xususiyatlari to'xtalib o'tildi ot sportiga qiziquvchi bolalarimiz mahallalardan uyushmagan yoshlardan kelishyapti şey biz bilan hamkorlikda yoshlarimiz ot minishni o'rganishyapti şey biz kelgusida oldimizda maqsad qo'yganmiz yoshlarimizni ot sportiga ko'proq qiziqtirib ular bilan birgalikda sport musobaqalarini ko'proq o'tkazib maktabimizni yanaham rivojlantirmoqchimiz bizning chavandozlar maktabimizda hozir to'garaklar yo'lga qo'yilgan to'garaklarimizga yoshlarimiz tobora qiziqishi oshib bormoqda oldimizga qo'yilgan maqsadimiz shu yoshlarimiz otlar haqida ko'proq ma'lumot olsa ularning kelgusida ot bo'yicha bilimlari ortib boradi chavandozlar maktabida o'quvchi yoshlar yilqichilik va ot sportiga oid o'zlarini qiziqtirgan barcha savollarga milliy gvardiya xodimlaridan javoblar olishdi e'tiborlisi ular nafaqat nazariy bilimlar balki otga minish va otda yurish bo'yicha ham amaliy mashg'ulotlarda ishtirok etishdi shuningdek ot sportining inson salomatligi uchun foydali jihatlari uni boqishning sir asrorlari va sport musobaqalariga tayyorlash jarayonlari to'g'risida ham qiziqarli ma'lumotlar berildi yoshlarimiz uh, ot sportiga qiziqishi oshishi va sportni muxtta o'zlashtirishi ularni mard jasur va jismonan yetuk bo'lib voyaga yetkazishda muhim o'rin tutadi hurmatli prezidentimiz ham aynan surxondaryo viloyatiga ikki ming yigirma birinchi yil birinchi va ikkinchi iyun kunlari tashrifida ham aynan yoshlarimizni o'sha ot sportiga bo'lgan qiziqishini oshirish qoraboyi otlarni rivojlantirishga alohida e'tibor qaratish kerakligini aytib o'tdilar va shu boisdan ham bugungi tadbirimiz ham aynan yoshlarimizni ot sportiga bo'lgan qiziqishini oshirish ularni chavandozlik sir sinoatlarini o'rgatish maqsadida tashkil etildi ot bilan bog'liq milliy qadriyatlarimiz chavandozlik va ko'pkari yuzasidan aytilgan ma'lumotlar o'g'il qizlarda katta qiziqish uyg'otadi bu ma'lumotlardan biz ko'plab o'zimizga bo'lgan xulosalarni oldik va bu xulosalardan biz xursandmiz shu otlar minsa inson dam oladi ham bundan tashqari turli kasalliklarga ham chalinmaydi va o'zida bir tetiklik his qiladi va chiniqadi har tomonlama inson deb o'ylayman shuning uchun ham bugun men shu yerga keldim va bugundan boshlab mana shu maktabga ya'ni to'garakka a'zo bo'ldim chavandozlikni ham hozir o'zimda bir sinab ko'rmoqchiman va shunga harakat qilaman bundan tashqari tadbir davomida milliy gvardiya xodimlari tomonidan kamondan o'q otish bo'yicha ko'rgazmali seminar ham tashkil etildi unda o'quvchi yoshlar kamondan o'q otish bo'yicha mashg'ulotlarda ishtirok etishib bu yo'nalishda o'tkazilib kelinayotgan sport musobaqalari to'g'risida ma'lumotlarga ega bo'lishdi bu kabi tadbirlarning tashkil etilishi albatta o'quvchi yoshlarni jismonan sog'lom mart va dovyurak qilib tarbiyalab ular qalbida vatanparvarlik tuyg'usini yanada shakllantirishga xizmat qiladi